Onasini aytasan, Massa! Oyi, ada kelinglar. Bor ovqat siz. Kerak emas ovqat. 2-2 go'mi? Go. Oyi, chiyladingizmi o'zi? Gap ko'paytirma. Onasi yur. Qara, soqolimni qitsam, bemalol yurgin. Do'ppim to'g'irlasam, o'ylab yurgin. Tushundim adasi. Bularni onasini Uchqo'rg'ondan ko'rsatamiz. Voy, onasi manman-ku. Kelinning onasini. Mana mana bu небитка. 92. To'g'ri ketdinglar. Shamol! Dovdirmisan? To'g'ri qildim-ku. Shartni itini o'ylab qo'yganman. Ketdi. Kelinglar quda. Ko'pincha qizingizni nohaq urishib qo'yaman. Sizni ham yomonlagan joylarim bor. Shuning uchun uzr so'rayman. Yo'q, ey, nimaga unaqa uzr so'raysiz? Bir marta sizni ham xijil edib qo'yganman. Sal oshirib yuboribsiz-da. Uzr quda. Oxiri gap ila qolib ketyapti, oyijon. Shundoq qizni tarbiya qilganingiz uchun Rahmat. To'xta, adashtirib qo'yapsan. Do'ppini to'g'irlasam, o'ylab yurgin. Esimdan chiqib qolyapti. Chiqmasin. Mana men bu. Tushtalik. Bitta etmayapti. Boyga qo'lni olish kerak edi. Pas. Manimcha bu qo'l bizaniki. Kelin, hali oyingiz o'lmagan. Adasi hammasi o'ylangan. Ay, boshini bilardim xotin. 31 ko'rdim o'shanga. 72, 76. Ha, ko'tarillagan. Shartda qichchig'i bor, turlari. Man iflos, befarosat, qaynona qaynotasiga qaramaydigan kelinman. Men bo'lsa xotin quliman. Xotinimni chizgan chizig'idan chiqmayman. O'le, otangga o'xshaming. Xotinimni har doim aytganini qilaman. Qaysi biri? Anorligi. Manga nokli, mikko zo'r, de, tabiiy mahsulot. E, shu yerda reklama shartmidi? Qizu joy tiqib olish kerak-da. Oshirib yubormadikmi? Yag'i, o'sha taktika bo'yicha o'ynaymiz. Mana. Voy, chil adash ketib qoldi. Ey, ne? Tushgani hisob. Yag'i. Ada, erkakcha o'ynaylik. Nimaga urasiz? Voy, tushib berdingiz oyi. O to'miya, nimaga o'zingdan o'zi ko'ptasi yurording? Ha, o'zi soqolingizni qichidingiz-u. A, просто qichidim. O san bilan komanda bo'lgan man qilma. E, o'ynamayman man. Bitta o'yin uchun ham urushasizmi, adajon? Oyijon, Tushunmadim. Niyadan bunaqa gapiryapsan? hech narsa demadimi? E, baqirma kelinimga. Aralashib bular oilasiga. To'g'ri gapirding bolam. Voy, 2-2 aqlingiz yetadimi? Gol. Tez tez sprint. Ha, ha. Tozala. O'chir, hozir bu narsa qilib qo'yaman. Yutqizdingmi, mujik bo'l. Ha, ovqat tayyormi? Men qilmayman ovqat, men san qil. Men ham qilishim. San deb yutqazib qilasan. Nima deb o'zingizni soqolingizni qichidingiz? Men senga qichadi, просто qichidim. Yana bitta o'ynaymiz. Давай. O'ynaysizlarmi? O'ynaysizlarmi? Oy, o'ynaysizmi?